Assalomu alaykum aziz dindoshlar. Ikkinchi darsimizga xush kelibsizlar. O'tgan darsimizda esinglarda bo'lsa, D harfini ustida masalan quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa, da deb o'qilishi yoki bo'lmasa X harfini ustida quyidagi cho'pcha kelsa, x deb o'qilishini o'rgangandik. Ya'niki quyidagi cho'pcha istalgan harfning ustida kelsa, a o'qiladi hamda da, x deb o'qiladi deb tanishgan edik. Lekin shu cho'pchani ayrim mustasno holatlari bor. Ya'ni arab tilida ayrim harflar borki, o'sha harflarning ustida quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa, o o'qiladi. Ular juda ham ko'p emas, sanoqli. Biz ularni darslarimiz davomida shu harfda o o'qiladi, bunda a o'qiladi deb aytib o'tamiz. Misol uchun qarang mana. R harfini ustida quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa, bu o o'qiladi bu cho'pcha, ya'ni ro deb o'qiladi. Ya'niki biz o'tgan darsimizda nima dedik? R ustida kelsa a o'qiladi, ra o'qilishi kerak edi, to'g'rimi? O'zi a o'qilishi kerak cho'pcha, ra deb o'qilishi kerak edi, lekin ayrim harflar bor arab tilida, shu masalan r ustida keladigan bo'lsa, ro deb o'qilishi kerak bo'ladi. Demak, ayrim harflar ustida nima o'qilar ekan? O o'qilar ekan. Misol uchun yana bitta harf bor arab tilida, q harfi. Ya'niki q ustida kelsa bu qo deb o'qiladi. Q bu cho'pcha nima o'qilar ekan? O deb o'qiladi. Qo deb o'qiladi. Yoki bo'lmasa buni q ustida kelsa qa deb o'qish xato bo'ladi. Demak, tushunarli? Demak, bu yerda qo yozib qo'ydim, qarang. Cho'pcha ayrim harflar ustida kelganda o o'qiladi. Misol uchun mana r harfini aytdim hamda q harfini aytdim. Ikkita arab tilida ikkita harfda r da va q da o o'qiladi, ya'ni ro va qo deb o'qiladi. Keyingi narsa, demak, cho'pcha harf ustida kelsa o yoki a deb o'qilar ekan. Demak, tushunarli. Umumiy qoida shu, umumiy qoida. Bugun ikkita darsni jamlovchi qoidamiz shu. Quyidagi cho'pcha istalgan harfning ustida kelsa a o'qiladi. Misol uchun da, x ga o'xshab, lekin ayrim harflar borki o o'qiladi. Misol uchun ro, qo degandek. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Biz qayerdan bilamiz qaysi payt a o'qiladi, qaysi payt o o'qiladi degan savol bo'lsa, biz hozir faqat cho'pchani, ya'ni bitta ikkita narsalarni o'rganyapmiz. Bitta ikkita darsdan so'ng to'liq arab tili harflariga o'tamiz. O'shanda biz aniq sizga aytib ketamiz. Bunda a o'qiladi, bunda o o'qiladi. Bu juda oson. Ja o'ylaydigan joyi yo'q. Ayrim sanoqli harflardagina o o'qiladi. Uyga vazifa sizga shu ikkinchi darsni yozasiz hamda umumiy xulosani o'zingiz tushunadigan qilib yozib qo'yasiz. Demak deysiz, quyidagi cho'pcha asosan a o'qilar ekan, lekin ayrim holatlari bor ekan, o o'qilar ekan. Buni biz keyingi darslarimizda to'liq o'rganamiz deb yozib qo'yasiz.